Cavlanuz kanalına hoş geldiniz. Kanalda yangi bo'lsang, notifikatsiya bo'lishingizni kuting. Assalomu alaykum kanalim sozdorlari va mujozlar. Navbatdagi darozamizni mana o'rnatib oldik, ustunlikka qoldik. Toshkentda Ohangaron degan joyga o'rnatdik. 18 lista bo'lgan darozamiz, qo'l mehnati. Bahorisi yoqqanlar bo'lsa, buyurtma berishlari mumkin. Mana qo'l mehnati. Zamoklarını ham bahorisi yaxshidan qo'yildi. Ochilib yopilishlari ham yaxshi. Orqa ko'rinishlarini ham ko'rsatib o'tsak. Bahorisi ustunlikka qoldi. Mana orqa ko'rinishlari. Orqa ko'rinishlari. Bahorisi chiroyli chiqdi darvozamiz. Har doim o'dey zamoklar ya mana. Nasib bo'lsa rangiga moslab darvozani qo'yapmiz har doim o'dey. Shuni yopishlar yaxshi. Nasib bo'lsa. Yoqqanlar bo'lsa buyurtma berishlaringiz mumkin. Telefon qo'shamiz. Xizmatimiz O'zbekiston bo'ylab. Nasib bo'lsa xonadon egalari ham ko'rdilar. Orqa tomonlari, orqa ko'rinishlari. Xudo xolisa yoqqanlar bo'lsa, buyurtma berishlaringiz mumkin. Gel oraya. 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 Gel oraya.